Gastrit bilan kasallangan bemorlar muntazam parhezga rioya etishlari lozim. Taomnomadan achchiq, nordon, hazm qilinishi qiyin, ya'ni yog'li va qovurilgan taomlar o'rin olmasligi kerak. Shuningdek, mahsulot va taomlarni juda qaynoq yoki haddan ziyod sovuq holda iste'mol qilmasliklari lozim. Eng asosiysi, spirtli ichimliklar va tamaki chekish taqiqlanadi. Gastrit kasalligida iste'mol qilinishi mumkin bo'lgan mahsulotlarni aytib o'tamiz. Ular kisel, meva sharbati hamda pyuresi, olma, malina, qulupnay, yog'siz tvorog, sut, suli yormasi, guruchli bo'tqa, yog'siz baliq hamda tovuq go'shtidir. Taomnomadan o'rin olgan oqsillar yangi to'qimalarning rivojlanishiga yordam beradi. Bemorlar taomlarni bir kunda 6 mahal oz-ozdan tanovul etishlari zarur. Endi esa ushbu kasallikda mumkin bo'lmagan mahsulotlarni aytib o'tamiz. Yog'li va qovurilgan taomlar: tuz, murch, garmdori, sarimsoq piyoz, kolbasa hamda dukkakli mahsulotlar, baliq, qahva, gazli ichimliklar, karam, non hamda uzum sharbatidir.